pubgning hikoyasi <smart noise> siz van to'qson to'qqiz notanish odam qulayotgan samolyotdan sakrab tushasiz siz aslida o'limga sakrayapsiz parasyut yiqilib o'lmasligingizni ta'minlaydi lekin orolga tushganingizdan so'ng u sizga yordam bera olmaydi siz butun orolga qarshisiz pubg to'liq nomi Player announc balkgrounds ya'ni noma'lum bo'incha jang maydonida degan ma'noni anglatadi de. 1999 tukuzu, yilga qaytamiz Yapon yozuvchisi Kasuno takami tomonidan королевская bitva, ya'ni qirollik jangi nomli kitob yaratiladi королевская bitva. 2000 yilda esa buni kino chiqadi kino yaponiyada juda ham mashhur bo'ladi ushbu kinoda 42 nafar o'quvchilarni orolga tashlashadi va bir birlarini o'ldirishga majburlashadi Мы хотим, чтобы вы немножко друг друга поубивали. В живых останется только один. a oxirida tirik qolgan odam bo'lsa ozodlikka chiqadi lekin kinoda zona yo'q edi uni o'rniga har 6 soatda portlaydigan bo'yinga taqiladigan maxsus braslet bo'lar edi agar zonada bo'lmasangiz braslet portlar edi qiziqarli fakt ko'pchilik o'yinchilarni o'roq arbalet va skovorodka nimaga o'yinga qo'shilgan degan savol qiynasa kerak shuni angladimki kinoda o'roq твое оружие это va yana bir o'quvchida xuddi shunga o'xshash arbalet skovorodkaga kiladigan bo'lsak kinoda bu yo'q edi uni o'rniga kastrolkani qo'pqog'i bor edi что за дела мое оружие крышка в кастрюле o'n yil davomida hech qanaqa Battle Royale o'yini o'ylab topilmadi lekin 2013 yil yana bir tasodif dizaynerlik bilan shug'ullangan brendin Green nomli odam o'sha paytlarda uni ishlari jay yaxshi emasdi va u depressiyaga tushib ichishni boshlaydi keyin esa har xil o'yinlar o'ynab ko'radi uni aytishi bo'yicha o'yinlardan maza qilmagan hammasi xuddi bir xil otasan o'lasan otasan o'lasan это gly klassika bir kuni u королевская bitva degan kinoni ko'rib qoladi va kino unga juda ham yoqadi keyin esa xuddi shunga o'xshash o'yinni xohlab qoladi ya'ni o'yinchi o'z hayoti uchun qayg'ursin lekin bunga o'xshash o'yinni ishlab chiqarish juda ham qiyin edi a dasturchilarga esa uni puli yo'q edi shu sababli armiya ikki o'yini uchun mod yaratadi yana bir tasodif 2015 ming yili h 1 Z1 king of ziki o'yinini yaratishadi 2016 ming bu kompaniya bilan shartnoma tugagandan keyin battle Royale o'yinini yaratish uchun koreyalik dasturchi Cheng Han kimdan taklif keladi soatlab suhbatdan so'ng birga o'yin ishlashga qaror qabul qilishadi brendin o'sha kompaniyaning direktori bo'ladi keyin esa ular har bitta narsaga e'tibor berib qattiq ishlashadi hattoki maslahatchilar ham oladi qanchalik kulgili bo'lmasin bu o'yinni ko'p odam o'ynashiga hech kim ishonmas edi faqat brendondan tashqari u o'yinni ko'p odam o'ynashiga ishonar edi 2017 yil 23 mart kuni pubg o'yini ommaga taqdim etiladi u paytlarda esa o'yinda unchalik ko'p qurollar yo'q birinchi versiya bo'lgandan keyin faqat birlik va uchlik shlem bor <laughs> edi yugurishlari ham ja emasdi va faqatgina Erangel kartasi bor edi bu pubga eng birinchi karta bo'lgan odamlar brendindan nimaga playernou battlegrounds deb o'yinni nomlagansiz deyishganda chunki men hammaga ko'z ko'z bo'lishni yoqtirmaydigan odamman shuning uchun noma'lum bo'lishini xohladim degan ekan ha ko'rib turibsiz noma'lum bo'lishni xohlagan odam hozirda qanaqaligini ikki ming o'n yettinchi yili o'ninchi avgustda pubgi obnovleniя chiqadi bu yangilanishda birinchi litsoni alohida rejim qilib o'ynash chiqadi va bu o'yinchilarga juda ham yoqadi bunda uchinchi litso kabi kirisalik olmasdi va bu yanada ko'proq o'yinchilarni olib keladi 11 birinchi sentyabrda esa rekord onlayn bo'ladi ya'ni bir vaqtda kiruvchi ki o'yinchilar soni 1 milliondan o'tadi 18 oktyabrda yana bir rekord bir vaqtda kiruvchi o'yinchilar soni ikki millionta bo'ladi 2018 yil yanvar oyida esa stimning yangi rekordi bir vaqtda kiruvchi o'yinchilar soni uch milliontadan o'tadi tasavvur qilyapsizmi 3 millionta ikki ming yil 16 aprelda yana bir obnovlenia chiqadi bunda yangi Miramar kartasi qo'shiladi va shu yilning o'zida bu o'yin telefonlar uchun ham chiqadi keyin bu o'yin hamma kutgandek juda ham mashhur bo'lib ketadi chunki kompyuter hammada yo'q telefon esa har bitta insonda bor bu tarafdan uni kallasi juda ham yaxshi ishlagan to'g'rimi shu yilning fevral oyida yangi sanuk kartasi qo'shiladi bu ham odamlarga